Masjidul Aqso, bolaligimizdan beri eshitib kelgan bir nom, lekin u yer haqida doim bir xil gaplar aytiladi. Ya'ni u yerlarga borish mumkin emas, bomba portlayapti, borish xavfli. Xo'sh, nega unday? Bu aslida Makkaroni tuzilgan reja bo'lib, shu shaklda u yerlarni bizga unuttirish yo'li edi. Biz esa musulmonlar uchun muqaddas bo'lgan joyni unutmasligimiz uchun u yerlar haqida bilishimiz va anglashimiz lozim. Bu shahar boshidan buyuk bir tarix o'tkazgan. Lekin bu yerlar haqida odamlar deyarli bilishmaydi. Masjidul Aqso qayerda va qaysi inshoot? Qubbatus Sahro qaysi biri? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nega arshga Makkadan emas, balki Quddusdan ko'tarilganlar? U nega barcha din vakillari uchun muhim shahar bo'lib kelmoqda? Shu kabi savollarga bugun javob topamiz. Dinlar tarixida hech bir shaharni Quddus bilan ta'riflab bo'lmaydi. Uning muqaddas yerlariga Odam alayhissalomdan boshlab payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan ko'plab payg'ambarlar qadam qo'yishgan. Bu shaharni yahudiylar Erushalim, nasroniylar Jerusalem, musulmonlar esa Durussalom deb atashadi. Demak, uchala dinda ham shaharning nomi do'stlik shahri degan ma'noni anglatadi. Ammo bu yerlar tarixda 2 marta vayron bo'lib, 23 ta bosqinga va 52 ta hujumga uchragan. Quddusning boshidan nimalar kechganini tushunish uchun Hazrati Ibrohim alayhissalomdan boshlash kerak. Bu buyuk payg'ambarning 2 o'g'li bo'lgan. Ishoq alayhissalom va Ismoil alayhissalom. Ishoq alayhissalomdan Yaqub alayhissalom kelib chiqadi. Yaqub alayhissalomning ikkinchi ismlari Isroil bo'lgan. Yaqub alayhissalomdan esa 12 ta o'g'il dunyoga keladi. 12 ta o'g'ilning biri Yusuf alayhissalom edi. Shunday qilib, Quddusning tarixi Hazrati Yusuf quduqqa tashlanishlari bilan boshlanadi. Va yana bir ma'lumot, nega Isroilliklar Yahudiylar deb ataladi? O'zi Yahudi so'zi qayerdan kelib chiqqan? Buning sababi Yusuf alayhissalomning akalaridan birining ismi Yahuda bo'lgan. Keyinchalik Quddusni zabt etadigan Davud alayhissalom ham ularning avlodlaridan, ya'ni Yahudiylar ularning nasladan hisoblanadi. Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlashadi. Ularni karvon qutqaradi va Misrda qul sifatida sotib yuborishadi. Ular shu tariqa Fir'avn qo'liga tushadilar. U yerda ular davlat boshqaruvida katta hissalarini qo'shib, o'zlari ham boshqaruvchilik darajasiga erishadilar. Oradan vaqt o'tib, Isroilliklar Misrliklar tomonidan qul qilinadi. Natijada Isroil ahli o'zi uchun najotkor kuta boshlaydi. Daryoni ikkiga bo'lib qavmini zulmdan qutqargan Muso alayhissalom aynan ular kutgan najotkor edi. Muso alayhissalom Ramzes 2 dan o'z qavmlarini qanday qutqarganliklarini ko'pchilik eshitgan. Ya'ni Allohning qudrati bilan Qizil dengiz ikkiga bo'linadi va Ramzesning qo'shini o'sha yerda cho'kib ketadi. Muso alayhissalomning qavmlari esa najot topadi. Muso alayhissalom o'limlaridan oldin qavmlarini yordamchisi Hazrati Yusha alayhissalomga topshiradilar va Muso alayhissalomning qavmlarini bu yerlarga aynan Hazrati Yusha alayhissalom olib keladilar. Quddus yerlari bir necha payg'ambar va rahbarlardan so'ng 1000 yil davomida Davud alayhissalom tomonidan fath etiladi. Davud alayhissalom va uning o'g'li Sulaymon alayhissalom davrlarida esa Quddus shahri shakllana boshlaydi. Ular katta ibodatxona qurishga kirishadi. Bu ibodatxona tabarruk hudud tufayli Baytul Maqdis deb atalgan. Isroilliklar eng kuchli davrlarni Sulaymon alayhissalom davrlarida yashashgan. Sulaymon alayhissalom vafot etgach, davlat ikkiga bo'linadi: Yahudo va Isroilga. Va miloddan avvalgi 586-yilda Bobul podshohi Buxtun Nosir Quddusni qirg'in qiladi. Sulaymon ibodatxonasi buziladi. 40 mingga yaqin Yahudiy Bobilga surgunga olib ketiladi. Keyinchalik Quddus va uning atrofida yashaydiganlar Zakariyo, Yahyo va Iso alayhissalom kabi payg'ambarlar bilan uchrashadi. 620-yil Hijratdan 16 oy oldin payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Quddusga kelib, Masjidul Aqsodagi muqaddas qoya ustiga chiqadilar va o'sha ulug' Me'roj voqeasi sodir bo'ladi. Umar roziyallohu anhu davrlarida musulmonlar Quddusni fath qilishadi. Shundan keyin yog'ochdan yasalgan masjid, ya'ni hozirgi kundagi Masjidul Aqso qibla masjidi Umar roziyallohu anhu boshchiliklarida quriladi. Shu bilan 1099-yilga kelib Quddusga salibchilar bostirib kirishadi va uni bayron qilishadi. Ammo oradan salkam 100 yil o'tar o'tmas 1187-yilda Salohiddin Ayyubiy Quddusni qaytarib oladi va Quddus yana musulmonlar qo'liga o'tadi. Shahar Ayyubiylardan keyin mamluklar va bundan keyin esa Usmoniylar qo'lida bo'ladi. Quddus ham musulmon, ham nasroniy, ham yahudiy qavmlarni o'z bag'riga sig'diradi va barcha qavm boshliqlari o'z dinlariga xos ravishda ibodatxonalar qurdirishadi. Shu bilan Quddus barcha din vakillari uchun muqaddas va muhim yerga aylanadi. Xo'p, tarixda demak shaharni juda ko'p qavmlar bosib yoki fath qilib olishgan ekan. Lekin hozirgi kunga kelib qanaqasiga ham Falastin ham Isroil yerlariga bo'linib qolgan va ular nega haligacha urushib kelishyapti? Buni tushunishimiz uchun yaqin tarixga yuzlanamiz. Usmoniylar imperiyasi. Hammasi 1. jahon urushi yillarida boshlanadi. 1916-yil. Urush eng qizg'in pallada. Usmoniylar imperiyasiga 617 yil bo'lgan. U deyarli parchalanish davrida. Britaniya va Fransiya arablarga mustaqil bo'lishni va ba'zi yerlarga egalik qilishga va'da berishadi.
albatta buning evaziga ulardan Usmoniylar imperiyasini parchalashga yordam berishligini so'rashadi. Nekoz bilan qaraylikki, arablar bunga rozi bo'lishadi. Shunday qilib, Britaniya va Fransiya g'olib bo'lgandan so'ng arablar va'da qilingan yerlarni talab qilishadi. Lekin ular inglizlar va fransuzlar allaqachon bitta yashirin uchrashuv o'tkazganliklarini bilishmas edi. Bu uchrashuvda esa ular bosib olingan arab yerlarini bo'lib olishini va boshqarishini kelishib olishgan edi. Iroq, Yordaniya va aynan Falastin yerlari britaniyaliklarga beriladi. Bu kelishuv esa Sykes-Picot kelishuvi deb ataladi. Tez orada bundan arablar xabar topishadi va shokka tushib qolishadi. Xo'sh, ana endi qiziq vaziyat. Falastin inglizlar nazoratiga o'tgandan keyin Yevropada g'alati voqealar ro'y berishni boshlaydi. Sionistik harakatlar ko'payib, nihoyatda kuchli ta'sir o'tkazishni boshlaydi. Yahudiylar Falastinga ommaviy ko'chib o'tish g'oyasi astoydir targ'ib qilinadi. Britaniya esa bu g'oyani qo'llab-quvvatlaydi. Chuvoslami 89% arablardan iborat shaharni 11% yahudiylarga topshirishga qaror qilishadi. Bundan keyin esa 1922-yilda Falastinda 11%gina bo'lgan yahudiylar 1947-yilga kelib 31%gacha ko'payishadi. Bu ishlar arablarga yoqmaydi va noroziliklar boshlanadi. Shuning ketidan 1936-1939-yillarda Falastindagi arab qo'zg'oloni ro'y beradi. Ammo qo'zg'olon ular uchun katta falokat bo'ladi. Minglab falastinliklar o'ldiriladi va mingdan ortiq insonlar qamoqqa olinadi. Lekin baribir falastinliklar taslim bo'lishmaydi. O'z mustaqilliklari uchun kurashni davom ettirishadi. 1947-yili Birlashgan Millatlar Tashkiloti noodatiy taklif kiritadi. Ya'ni Falastin yerlarini ikkiga bo'lishni aytishadi. O'sha vaqtda yahudiylarning soni umumiy aholining atigi 3dan 1 qismini tashkil qilar edi. Lekin shunaqa bo'lsa ham ularga Falastin yerlarining 50%ini topshirishadi. Bunga albatta arablar rozi bo'lishmaydi. Sionistlar esa jon deb qabul qilishadi. Ya'ni eng qiziq tarafi, sionistlar aniq bir chegarani tasdiqlashmaydi va yanada ko'proq Falastin yerlarini talab qilishni boshlashadi. Bora-bora yahudiylar arablarni uylaridan va jonlaridan ayirishadi. Millionlab falastinliklar quvg'in qilinadi va Isroil davlati tashkil topadi. Hozirgi kunda u yoqda nimalar bo'layotganini o'zingizlar ham bilasizlar. Xo'p, bu ma'lumotlarni o'rganishimiz va xabardor bo'lishimiz uchun sa'y harakat qilgan bir insonga rahmat aytmoqchiman. Talha O'g'irluyev unutilgan va ortda qolgan merosdan xabardor bo'lib, uni atrofga yoyish uchun izlana boshlaydi. Quddus makonini kezib kuzatadi va izlanishlar olib boradi va buning natijasida Muqaddas Quddus kitobini yozadi. Mana shu o'sha kitob. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarning barchasini aynan mana shu kitobdan oldik va ishonishingiz mumkin, bu juda oz qismi. Bu kitob Quddusning tarixini yoritib bergan. Nafaqat tarixi, balki Quddusdagi binolar va bu binolar kimlarga tegishli ekanligini ham o'qib bilib olishingiz mumkin. Quddus shunchaki oddiy bir joy emas, balki Allohning nazari tushgan joydir va har bir ibodatning savobi ming barobarga ko'paytiriladigan makon. Ushbu kitobni o'qing va o'zingiz yanada ko'proq ma'lumotlarga ega bo'ling.